Dehqonobod. Bu tuman tarixiga qisqacha to'xtalamiz. Tuman dastlab 1926-yilda Tang'aram nomi bilan tashkil topgan. Bu so'zning ma'nosi tang, ya'ni tor, ensiz joy degan ma'noni bildiradi. Haram so'zining ma'nosi esa muqaddas joy, ziyoratgoh, ya'ni Tang'aram so'zining ma'nosi dara hududidagi ziyoratgoh degan ma'noni bildiradi. 1935-yildan Dehqonobod deb nomlandi. Dehqon yirik yer egasi, o'rta asrlarda esa qishloq hokimi ma'nosida ishlatilgan. Obod so'zining ma'nosi esa gullab yashnagan, obodonlashtirilgan ma'nosini bildiradi. Demak, tumanning ma'nosi dehqonlar tomonidan obodonlashtirilgan, gullab yashnatilgan joy degan ma'noni bildiradi. Bundan tashqari, tuman hududida 17-asrga oid Xo'jayi Pok ota maqbarasi, 18-asrga oid Sariq qoya tog', Kalta minor, 1890-yilda Rus podshosi Nikolay tomonidan qurilgan Oqsaroy kabi 30 dan ziyod tarixiy joylar bor. Mehnatkash, boy madaniyatga ega tuman aholisining birorta to'yi ko'pkarisiz o'tmaydi. Hudud polvonlar va baxshilar yurti hisoblanadi. Dehqonobod o'zining tabiat inom etgan kovrak o'simligi bilan butun Osiyoda mashhur hisoblanadi va dunyoda soni sanoqli bo'lgan 2011-yil tashkil etilgan kaliy zavodi ham aynan ushbu tumanda joylashgan. Bizga obuna bo'lishni unutmang. Videoni Dehqonobodlik tanishlarga yuborib qo'yamiz.